26 qism. Canangül onun bu gaplarni nima maqsadda aytganligini tushunolmadi. Qayta so'ragan bo'lsa-mu, Farida to'liqlab javob berishni, aniq tushuntirib qo'yishni xohlamadi, hamda ko'ziga liqqida yosh olgan holda yerga qarab mo'nglanib qoldi. Uni davomli tanlikda qo'yishni, ko'nglini parakanda qilishni xohlamagan Canangülmü ortiqcha tarkashmaydi. Bu dal İskenderning advokatining Canangülni ajrashish rasmiyatiga qo'l qo'yishga qistab, hamda har xil vositalar bilan uni qoyil qilishga majburlab yurgan chog'lari bo'lib, Canangül eliqi advokat va İskender bilan izchil qarshilashib, kelishimnomaga imzo qo'yg'ili unmay, johillik bilan tirkishib yuradi. Tuyuqsiz bir kechining ichida har qaysi taratqularda Farida bilan İskenderga aloqador hayron qolarli xabarlar tarqalib ketib, Canangül, Javlon, Kuşqun ay qatarlıqlar bu işlarning bosh oyog'ini tushunib bo'g'icha chala qolgan yuqori tövan ushaq-tushak taratqularning hammasi bu xabarlarni to'p va parcha tarqitib, butun tomosha sohasini va to'r dunyosini zilzilaga silvatdi. Xabarlarning hammasi asosan Dağlıq Cho'lpon Farida Qodirning vositachisining eri bilan bo'lgan oshnotarchiligi. Farida Qodir vositachisining eri bilan tepishib qilib yo'ldan chiqdi. Dağlıq Cho'lponning oshnasi oshkorlandi. Dal uning vositachisining eri degandek cho'ng kichik mavzular bo'lib, bu xabarlarga qistirilgan suratlar dal eliqi kuni Farida İskenderni mehmonxonaga taklif qilib, to'g'ri selingan ichimlik bilan behush qilib, ondan uni yalang'ochlab, o'zi uningga chaplashib turib tushgan suratlar edi. Taratqularda bu xabarlar chiqish bilan tang kunubki palvonlardan nechisi Farida, Canangül, İskenderlarning billa yoki ayrim tushgan do'stlar yig'ilishidagi, tug'ilgan kun faoliyatidagi, tabriklash murosimlaridagi ozroqli sazgur nuqtasi bor suratlarni tushma-tushdan qezib chiqib, uningga har xil faraz va yomon xiyollarning hammasini qo'shib, ba'zilarini bir talay ko'ptirib, tig' uchini Farida bilan İskenderga qaratgan holda bahli ig'ir to'r hujumi qildi. Yana ba'zi kishilar bevosita Canangülning to'r akkauntiga uchur yo'llab va bevosita telefon qilib, ko'rinishda do'stlik nomi bilan yaqinlashib, amaliyotda erini ozdirib yurgan bundoq ayoldan darhol chak-chigrini ayrishga, İskenderdek doshqal erdan ajrashib, boldirroq to'g'ri yo'lini tepib olishga rag'batlantirdi. Uningga ich og'ritganlarmi, yo'l ko'rsatganlarmi, Farida bilan İskenderni tillab berganlarmi, yumshoq bosh deb sonliq qilganlarmi ko'p bo'ldi. Hatta nəhayət tez sürətdə 100 proqramısının Farida qatnaşqan aldınғы qitimliq sanining zapas nusxası qayta torğa yollanıb, xəbərlər üzülməy çıxıb turbatqan taratqularni yeni g'ayvat temisi bilan ta'minladi. Ko'plagan kishilar Faridaning 12 yosh vaqtida o'gay dadasi tarafidan dafsanda qilinganlik ishini yaminiga tortib surat chiqarib, programma bevosita tarqatilgan va xeyli bir kamlargacha takror ko'rilgan chog'lardagi esdashlik, ich og'ritish, madad berish shiorlarini butunlay yuyib tashlab, g'ayvatning urami kichigidan tortib buzuq bo'lmasa, shu yishni o'gay dadasi bilan ishpash tortishamdi degan yergacha apraldi. Bu gaplar kishiga yo'g'ini zo'riyib, barliq quloqlarga yetib, tomosha sohasi va jamiyatda kuchli salbiy ta'sir paydo qildi. Bu ishlarning ta'siri bilan Faridaning ishlari sal davolg'ib qolgandek bo'ldi-yu, ammo oldingi qitimga o'xshash biroqla to'xtab qolmadi. Tillig'anlar tillavadi, filmga taklif qiladiganlar qilavadi. Kiyim-kechak ko'rgazmasi, kino bayrami, kino mukofoti yillik baholash yig'inlariga chaqirtilib turaverdi. Faqat jurnallar suratga tushib berishini talab qilib, mahsulot egalari obraz vakili bo'lib berishga taklif qilib, izlamaganni hisobga olmaganda, uning kasbiy yo'nalishida cho'ng o'zgarish bo'lmadi. Biroq hayotida eng muhim, eng cho'ng bir burilish bo'lib, u ikkinchi qitim vositachisidan, tunji qitim hayotidagi eng muhim va jonjigar do'stidan ayrilib qoldi. Farida aslida shundoqli purtib qo'ysam, ishlar yuz berib bo'lganda, paloni chog'da sana mundaqroq gap qilgan edim deb samiga selib o'tsamla, Canangül bularning qasddan qilingan ish ekanligini, İskenderning tanavini tortib, egiligini qo'liga elib berish uchun yuz obro'yimdan voz kechib, shundoq qilganligimni tushunadi deb o'ylagan va bu chotni xato so'kkan edi. Taratqularda bo'lmag'ur surat va xabarlar e'lon qilinishi bilan Faridaning ilgirki film suratga elish jarayonida artistlar bilan chaqchaq qilishib, mundaqli tushib qo'ygan o'z tatimlari,
qaysidir kino filmlaridan kesib olingan yaqinchilik ko'rinishlari, boshqa artistlar bilan ishlagan mahsulot e'lonlarining kasma surati qatorliq nurg'un materiallar to'planib, bularning hammasiga arang-sarang baholar, Faridani tillaydigan, buzuq qatoriga chiqaradigan so'z iboralar qo'shilib, torbat va undidor salonlarda turli yomon fikrlar bilan o'ydirma qora tarjimahollar yezib yo'llanib, uni yaxshi deydigandan birsi qolmag'achqa, yana kelib eliqi mehmonxonaning yotiqida Iskandar bilan tushgan shahvoniy tus olgan yerim yalang'och suratlari o'ylamay desimi odamni ashunda xiyolga keltirib qo'yg'achqa, Jonongul bulog'i damonliqqa shinib qoldi. Telefon berib ham to'g'ri akkontiga uchur qoldirib Faridadan hisob berishga rag'batlantirgan, uningga ish og'ritilganligini bildirgan va turli usullarda uning ichini echitib turganlarning daydayga selishi bilan bu ishonchsizligi hassalab eshib, uning Faridaga bo'lgan saf do'stlik hissiyoti nafratga, g'azabga aylanib, qilchi yuz xotira qilmay qaytirma hujumga o'tdi. Xuddi natunish odamlardek uyiga besib kirib, o'jirsining eshigini bulangchidek deb echib, sahna so'zi yodlayotgandek yeriga kiribla eg'izni buzib qillab ketdi. Hey, Farida degan oshpayganga mush berdigan qanjoq? Erim bilan qachondan beri oshnadosh bulishib ketganding, ha? Xupiyani eg'iz burun yalishib yurgichi o'zimga desang bo'lmadi. Men ajrashib o go'shvash tayyor topni sana bekorlab beratdim. Undaq emas, Canan, o'ylig'ina, men o'tganda sana bir gap qilgan. Yaqinda bir ish chiqdi. Menga ishongin, hargiz xalqning yolg'on gaplariga ishonma degan. O gapni sababsiz demidim. Iskandar bilan hech qanday ishim yo'q. Faqat uni bayakamning qizidan ayirib etay deb, uni yinonga qaytirib akapamoqchi edim. Hech bo'lmasa igilkani qo'lingga ip beray deb shunda qilgan. Ishonsan o rasmlarni butunlay o'zim planlab tatqizgan. Iskandarga doğru silingan ichimlikni o'z qo'lim bilan ishkizib, andin fotografga deb kiyimlarini soldirib, yumg'ina zuvaningni, u buzuqchilikni berib, tarat qulog'i debpa. Men anglamayman. Ashundaq desamda ishinib qilib o'tkazaydi deb qoldingmi? Ha? Men seni nima desam ma'qul deb o'tiradigan kichik bolangmi? Shuncha yillardan beri o'lar holatda tirishib tikilgan yuz obro'yingni mening erimni yenimga qaytirib akilib berish uchun dasmoyi qilib salvatgidek darajada o badorlik qilib ko'rsatganingmi o'zingni? Bu hikoyani to'qiganda mundaq gapning oqmaydiganligini azroq bo'lsa o'ylab qo'ysang bo'lmamdi. Yo'q, Canan, menga ishon. Voy, tuz qo'rqanjoq. Sening vositachiligini qilaman deb kayningdan paypaslamagan bo'lsam, uyda o'tirib erimning holidan xabar olgan, uningga ko'ngil bilgan bo'lardim. U mutaloqa qarab qilib, "Heli sen bilan, heli nayna xresva bilan tepishib olib yurmaydi." Bu gap Faridaning yuragiga pichoq bo'lib sanchildi. U boshtalab bu ishni ham qilganligini, Jonongulni o'zining ko'nglini tushunadi, qilganlarining o'zi uchun ekanligiga ishonadi deb ziyoda ishinib ketganligini his qildi. Ayni chog'da maqsadini quritib, ikki eg'iz gap qilib qo'yib o'tirmagan Jonongul ko'chilab so'raganda atoydan tuzgan va ro'yobga chiqay deb qolgan planining tafsilotini ochiq aytib bergan bo'lsa bo'lar ekan. Mana endi tushundirmak, ishondirmak tezkal. Tezkilibli qolmay uxlab tushidimi ko'rib baxmagan bir holda ziddiyatlaşib qilib, yot odamdanmi anglamaydigan sat gaplarni uningdan angladi. Nima degan eg'ir til ahonat bu? Do'sti bilan mundaq yuz qotirishib qilishni xolamagan Farida yig'lab turib uning qo'llariga esildi. Men qara Canan, men seni deb, sening azobingga chidamay shunda qildim. Iskandar talog'i qarmagandan keyin lapakla azoblandim. Uni izlab paranglashib baqdim, lekin sen bilan ajrashilgandan fikrda chiltirib oldi. Advokatim uni izlab nasihat qilaverganimni bilgandan keyin qonunga xiloflik qilib, xotinning turmushiga aralashdingiz, avvalgi hujumga tahdid soldingiz, ustingizdan arz qilaman deb qonunni tanglab tushdi. Uni qaytirib kelgili bo'lmagandan keyin u o'z nomiga yo'tkab ketgan do'konini, egilikini, bankidagi hisobotini hammani qaytirib akab beraman deb mushunda qildim. Uni mehmonxonaga chaqirib, to'g'ri silingan ichimlikni o'zim ishirib, uysizlantirib, andin fotografga buyurib, uning bilan birga yotgan qiyofatdan chiqarib rasmga tatqizdim. Bu mushundaq ish. Ko'ta undaq gaplaringni. Har qanday ish bo'lsa, men bilan maslahatlashirgan, o'zingga ham munosabatli ishlarning hech qaysisida o'z oldinga qaror chiqarmaydigan odam, endi mush gapni qilish kulkilik tuyulmadimi senga? Ashni o'ynaydiganni o'ynab bo'lib, tutilib qilib satlashganda meni ishondirgili bahona topolmay o'zim qildim deb atqansan tayinliq. Meni deb qiladigan ishing bo'lsa, boshda deb qo'ymanding, ha? Ispusini chiqamay burnimdan yetilab yuraveray deganda rasvochilikni chinib qoldimi, ha?
paskına. Undaq demə canan, mən oval buludu. Mən rastla erini aldın qaytırıb əkəp berey dep şundaq qılğan. Qaytib gəlmidi qoy əmsə. Muş güngücü qarısını kömüdüm qoy Onu oxumadım. Bəlkə bu qandaq qilishni bilmagandi. Aldınğa kelishga yüzü chidamayotgandi. Qo'ya undaq artistliqni. Bu gaplaringni kinolaringni ko'rdigan oqmas mastanalarga debba. Bu ishqdir qanjoq zaharxanda yılan. Canan bo'ldi qil. Yelimi yurkim o'tma tashik mening. Bir qitim ishini baqsang nim bo'ladi, ha? Bularni butunlay seni deb qildim. Shuncha jafo tatqanlarimning seni deb yillardan beri ming mushaqqatda tiklagan obro' inovatimdan voz kechganlarimning qanchalik yuz xotirasi yo'qmi? Sening nazaringda men shunchalik nacharman? Meni deb? Yana meni deb? Meni degan bo'lsang, erim bilan eg'iz burun yalishib, oshno o'ynab yuramdi, ha? Uch brandining nari yiqib qoldi sana. Shunchalikmi ko'ngling paskina seni? Canan, haddingdan oshma. Nima degan gap bu? Men xohlasam atrofimda arladigan samandek o'tib teshib seni ayiranga qarab yurmayman. U deganisi qarab yuribsan ku ana. Nemishqa billa yotding amisa? U suratlar nereden keldi, ha? Canangülning ta'tirligiga amal qilolmagan, qancha qilibmi maqsadini tushundirilmagan Farida chechini qamallig'icha pang'idi yig'lab. Tulumanga yundaqni qitibama. Bundan keyin sendek do'stummi, hamkorlashishimmi yo'q. Sendek buzuq qanjoqni tonimayman. Shundaqlik qildimmi, o'z zapaq tashlab etgandim ekansan asli. Canan kayniga burilgan beti taraqshib dasab chiqib ketdi. Farida bir parcha o't bo'lib, to'lg'ushib chiqib ketayotgan Canangülning kaynatini qarag'anicha ko'ksini mo'jigan holda yig'lab qoldi. Men zaten nimani xato qildim? Uni do'stim deb ishonganlikim, qo'limdan kelganicha yordam qilganlarim mening xatoligimmi? U menga nemishqa bundoq muomala qiladi? Arlishib o'tman desa, atrofida voydaydigan odamning to'liligida ispisini chiqamay mening erim bilan yetilishib, xupiyani oshno o'ynab yurgani qanday qiliq o? G'arq mas bo'lib ketgan Canangül qo'lini peshonasiga tirab o'ltirib, o'diladagi o'rinda g'amkin xiyol surib o'ltirgan Javlonga dardini to'kib Shu topda Javlonning dardimi Canangülninkidan qilishmaydi. U chin ko'ngildan yaxshi ko'rib qolgan u qizning o'zining eng yaqin do'stining eri bilan oshindarchilik o'rnatib yurishini o'ylabmi baxmagan edi va Faridani dunyodagi eng pok, eng beg'ubor, eng samimiy qiz deb o'ylaydi. Mana hozir bu ishonchi butunlay g'olab tushdi. Yana texib butkul tomosha sohasida nomi sesib, hech kim ko'zga ilmaydigan birsiga aylanib qoldi. Hammadan muhimi uning Faridaga bog'lanib qolgan muhabbatli qalbi azor yedi. Bularning dardini tatib bo'lolmay turganda Canangülning uni bu qavoxonaga boshlab kelib, dardini to'kishi o'lmakning ustiga tepmak qilganlik edi. Men Faridani undaq qiladi deb faqatla o'ylamagan. Her kishi deganning ko'ngli pas. Kim ko'ziga chiroyli ko'ransa, kaynidan lolma itda ketaverdi. Mundaq desam ko'nglingizga kelmasin. Men faqat Iskandarga o'xshash buzuq arlarni demoqchi. Ish qilib uningdan bekli ko'nglim og'ridi. Bekli rayim yandi. Canangül oldidagi ustalga dumli yetib yig'lab ketdi. Javlon birdam qarab o'ltirgandan keyin ahvolning toza yaxshi bo'lmayotganligini his qilib, asta o'rnidan turdi. U mo o'ptalla tangishib qolgan bo'lib, har holda Canangüldan sagak edi. O'zini tuyg'udek Canangülni qo'ltiqlab kelib chiqib ketgudek o'shib bor edi. Shundaqdimi, ha deganda beshi qiyib, mudirib, qadamlarini tasda boshqarib turadi. U hisobot qilib o'tgandan keyin Canangülni yo'lab turg'izib, chapinini kiydirmoqchi bo'ldi. Lekin qandaqlik qismi uni yo'lab o'ri turg'izolmay, uning bilan bakrak haplashsa, o'zining qadamlarini boshqara olmay, daldanshib qilib, oxiri uning chapini bilan so'mkasini bir qo'lida ko'tarib, uni bir qo'lida yo'lashtirib, sirtqa elib chiqdi. Havo sovuq edi. Aroq ichib olgan bo'g'ashqa mashina haydasa yana bo'lmaydi. Oxiri mashinasini mushiyada qoldirib, taksi to'sib qaytib ketishni o'ylagan Javlon xeyli tasda taksidan barna to'sdi. U Canangülning uyiga ilgari Farida bilan bir qitim berib boqqan bo'lsa-mu, hozir qaysi o'ltiraq rayon ekanligini toza esiga ololmayotdi. Canangüldan so'raydi, masjidlikda uning eg'izidan gap tushib qolib, nima deganligini uqib bo'lmadi. Bakrak silkishlab uyg'otsa, uning quchog'ida yetib olib,
o'shini bilib o'ltirgudekmi holi qolmaganligini bildirib qo'ydi. Oxiri bo'lmay taksi shofiriga o'zining uyining adresini aytib berdi. Ikkalan o'ltirgan taksi kech qo'yinda to'xtovsiz ilgirlab, Javlonning uyini nishonlab yurib ketdi. Yigirma 7 qism. Ertesi etgende beşi çınqılıp ağırıp, ko'ngli elishib uyg'ongan Jonongul o'zini qip yalang'och holatda notunush bir uyda, notunush bir karvatda suzuk osmon tegiranglik yotqonga cho'mkilib yotgan peti ko'rdi. U esankirab hayron bo'lib, ko'zni uvulab atrofga qarashtirdi. Ko'rdiki, uning yenidila qo'l yetim yerdagi yana bir yostiqqa beshini qo'yib, Javlon bir tatliq uxlab yotadi. U shu hamon beshidan bir chelak suv quyilgandek andikib, varqirab o'rnidan turib ketdi. Uning varqirgan ovozdan cho'chib uyg'ongan Javlonmu hayronlik yig'ib turgan ko'zlarini uningga tikkinicha varqirab tashildi. Ondan o'zining va Jonongulning yotqanning teshiga chiqib qolgan ustinki badanining yalang'och ekanligiga diqqat qilib qo'rqib ketdi va yotqanning ichiga qo'lini tiqib beqib o'ngsili o'chdi. Angacha eg'izni tutib yig'lashga boshlagan Jonongulmu bir qo'lida yotqanni tortib maydasiga yeb ulgurgan edi. Nemish bu? Biz nemish qildik? Bu qanday gap? Jonongul eg'ir holsirab ketgan odamdek to'limi ezilib, ham ohsinib shundoq so'radi. Ammo u Javlondan so'rasa, Javlon kimdan so'raydi? Shu chaqdala bo'lib o'tgan ishlarni kuchinib turib ozroq esiga olgan Javlon oqshom qavoqxonadan chiqqandan keyingi ishlarni amalning barcha ko'z oldiga keltirib boqdi. Ular taksiga chiqib manganda Jonongul ha deb Javlonning bo'yniga esilib olib, uni Iskandar deb o'ylab qolgan hamda Iskandarga aytmoqchi bo'lganlarning hammasini Javlonga aytib, dardini to'kib yig'lab, uningdan bir muncha og'ringan edi. Ular o'ltiraq rayon ichiga kirib, bino oldiga kelib taksidan tushgandimi, 10 necha qavatlik binoning liftidan chiqqandimi, eshikni ochib, uy ichiga kirgandimi, hatto Javlon qalam poylashib ketgan putlarni taslikda boshqurib, Jonongulni yo'lab akilib karvatga yotqizgandimi, u yanala Iskandar ustidan datlashni, Javlonni Iskandar deb o'ylab qilib, jidal qilishni davomlashtirgan edi. Javlon uni karvatga yotqizib bo'lib, yerga sangilab qolgan putlarni quchoqlab, karvatga olg'ichi santirilib ketib, uning ustiga yiqilgan edi. Shu chaqda Jonongul uni quchoqlagandek, so'ygandek qilgan. Balkim uni quchoqlagani, so'ygini Farida bo'g'iydi va yoki orzusidagi mashqi bo'g'iydi. Ishqilib bir ayol kishi vujudidan ayollik hidi va atari purqi bilan qo'shilib kuchlik aroq purqi kelib turgan to'limi nozik bir ayolning teni uni quchoqlagandek, so'ygandek qildi. Keyingi ishlarning qanday bo'lgani uning esida yo'q. Mana endi u Jonongul bilan bir karvatda uyg'onyapti. Sizdan so'rayapman, bu zodi nima ish gap qiling, Javlon? Jonongul yotqan bilan maydasini to'sgan holda varqirg'ash, texmi qattiq yig'lab ketdi. Tunagun kechda o'zingiz masruf qilib, menga chaplashib oldingiz. Maslik paslik deb anglamaganmisiz? Men mas bo'lib qilib chaplasam, siz bo'lsangiz, men aqlingizdan ishqi buyursangiz bo'lmamdi. Shunday qilib, nima ishlar bo'ldi andin? Men bilmadim. Siz bilmasangiz kim biladi? Bu ishni qanday qilamiz endi? Jonongul o'zini yostiqqa tashlaganicha bir haza yig'ladi. Javlon uninga tasallimi bermadi, gapmi qilmadi. Rost gapni qilganda uning shu tapdagi dardi, azobi, tanqisligimi Jonongulnikidan qilishmaydi. Masjidlikda xudini bilmay Javlon bilan qo'nib qolgan ishidan keyin Jonongul necha kunlargacha uydan sirtqa chiqmadi. Burunqidek Iskandarni izlab so'qishib yurmadi. Faridani tillab ochig'ini chiqaribmi o'ltirmadi. Kunlarini bolasiga qarash va hangviqib o'ltirish bilan o'tkazib, ko'ngildagi bearamchiliklarni bosmoqchi bo'ldi. Lekin bosiman degan seri u bearamchiliklar texmi qaynab, ulg'uyib, ichidan sesib, ixsib, ochiq alimi ichini echishtirib boradi. Farida uni izlab kelib, ba'zida telefon berib, talay tushuntirib ketdi.
Biroq ayollarning tug'mi ishtorligi, gumonxo'rligi, ochchig'i kelsa ko'ziga hech nima ko'rinmasligi, doimli ahli ustidan g'olib kelib turib oladigan hissiyoti Janongulning vujudidami aynan aksini topgan bo'lib, manglachi tirishib ketgani bilanmi, u Faridaga ishonishni xohlamadi. Farida tarafdan izlab tasalli etgan haqiqiy ahvolni tushuntirib, onalarcha mehrini sungan Mavlidagimi ishonmadi. Shunda qilib, ularning o'rtasidagi do'stlik mushu bir qitimliq voqea tufaylidan uzil-kesil oxirlashib, uning o'rnini kuchli g'azab, nafrat, o'chmanlik egalladi. Ular o'zining holi bilan qolgan bir chaqda taratqularda yana Iskandar bilan Heliqi boyning qizining billa tushgan arang-sarang suratlari, ularning xelidan beri tepishib qilib, uchrashishga chiqib yurganlari xabar qilinish bilan billa boy va uning qizining tafsiliy tarjima holi, oila ahvoli, eglik tiklash musobaqasining boshlangandan tortib hozirgacha bo'lgan barliq jarayonlari, e'tiborli qizining amaliyotda 3 qitimliq to'y turmushidagi hech qaysi ayolidan tug'ilmay, xufiyona tutib olgan oshnasidan tug'ilgan birdan-bir farzand ekanligi qatorliq xabarlar bir-birlab cho'g'ilib chiqib, eliqib boy akanimi sarosimiga sib qo'ydi. Salbiy xabarlarning ta'siri bilan uning shirkati bozorga solgan payning bahosi tushib ketdi. Hamkorlik o'rnatish oldida turgan bir necha tashqi savdo shirkati va o'nchi marvoyit shirkati qatmal pozitsiyaga o'tib oldi. Qizining Iskandar bilan bo'lgan muhabbati tahsiga chiqish bilan tang Sanya orli, dengiz bo'ylari va manzillik joylarda tushgan yerim yalang'och suratlari, kimlar bilandir haroq ichgan, tamoq chekkan, erlar bilan chaplashib, so'yishib degidak usul o'ynab, masligida notunish erlarning kuchug'ida yetib olgan bo'lmug'ur suratlari butun taratqu, torbat va undidor salonlarni bir elib, g'ayvatchilarning ormay so'zlashadigan temasiga aylandi. Bunun bilan yüzü tökülüp, soda sahasida beshini ko'tirib yurgichiriga qolmagan boy aka taratqulog'i pul berib yurib, u ishlarni xabar qilishdan to'sdi. Qo'l ostidagi odamlarni harakatga keltirib, torbat va undidor salonlaridagi nachar xabarlarni o'chirgizdi. Qizini uyiga solab qo'yib, ruxsatsiz sirtqa chiqishini, Iskandar bilan berish kelish qilishini, hatto telefon yoki undidor aloqasi qilishini chekladi. Eng oxirida Iskandarni chaqirib kelib, uni bir to'p qovdug'uchilarning oldiga lalmi itni tashlagandek tashlab berib, tayoqqa kekirgicha urg'uzdi. Balkondagi taq o'rindiqda jurnal ko'rib o'ltirgan Faridaning diqqatini bemahal kirib kelgan, yana kelib chiroyida qon qolmagan holda qandoqdir bir ishdan jiddilashib, paloqshib kirgan xizmatkorining ovozi bosdi. Canan xoni, bu yoqqa chiqsangiz bo'pti-ku. Iskandar apandim u Xizmatkorning o'msili chiroyiga qarab hayron bo'lgan Janongul u ishorat bilan ko'rsatgan hujra eshigidan mehmonxona zaliga bo'yindab qarab, uy ichida notanish bir kimlarning turganligini payqadi. U jurnal ko'rishga boshlaganda yangratquda yuqori ovozda qo'yib olgan derik muzikaning ovozida eshikning urilganini, notanishlarning uyga kirganini tuymaganligini his qildi. Ondan esankirab, irg'ib o'rnidan turib, hujrasidan tashqariga chiqdi. Pol yotqizilgan zalning o'tirida 4-5 qora kiyimlik zabardast erkish turgan bo'lib, qovul basti, o'pma o'xshash kiyib olgan kostyum purulkalari va chiroyini to'sishni maqsad qilib taqib olgan qora ko'zoynaklardan ularning qo'g'dug'ichi yoki yollanma xodim ekanligi bilinib turadi. Ularning o'tirida yerda eg'iz burundan buloqdek qon oqizib, beshi yerilgan, kiyimlari yirtilib, to'pchanglardan bulg'angan, tayoq dastidan xodini bilmay o'zini tashlab yotgan holda Iskandar turadi. Janongul uni bu holatni ko'rib, yuragi qatliq qoldi. Uning yeniga bog'isi yo'lab holini so'rg'isi keldi. Biroq shuncha so'r haybi bilan turganlarning oldida unda qilishni toza muvofiq ko'midimi yoki erining qilganlari yuragiga o'tib ketganligi sababidanmi ish qilib, o'ylig'inni qilmay, ich og'ritishlarga hay berib, oldidagilardan so'radi. Nima odamlarsizlar? Mening oyimda nima ishinglar bor? Hozir bilasiz. Bastiklar ichidagi biraylan havo guldirilgandek ovozi bilan shundoq deb qo'li qo'g'i tutib turgan yanfonni uning tangladi va telefonni ilishga ishorat qildi. Janongul qo'rqib ham titrab, u uzatgan telefonni elib, asta qo'li qo'g'i tutdi. Vay! Aha, Janongul singlimisiz? Oy,
Görüşmeli olsun boptu. Qandaqroq ahvolingіз? Yaxshi turyotamsiz? Men Hüsenboy akınız. Yaxshi, o'zingiz-chu yaxshi turibsizmi? Ha, rahmat. Men yaxshi. Ha, mundaq ketdi ukam. Yaqında beshingizga kelgan xavfchiliklardan ozroq xabar topdim dang-a. Bu ishlar uchun sizga bir tasalli etib choy quyib olaman deb tursam, bizning uydimi mushinaga o'xshashroq ishdan birisi chiqib kelib, saqqalini saran qilib etdi. Shuni sizni izlab bo'lamidi? Akınız bo'lgandan keyin holingizni so'rab, ahvolingizga ko'ngil bo'lib turish yo'lim bor edi. Vaqtida izlayanmaganim uchun o'zini so'rayman singlim. Endi sizning u tarafdan nacharroq bir do'stingiz chiqib qolgandek. Bizning uydimi sal kamaqil qizdan birisi chiqib qoldi. Bular ikkilisi ozg'ishib, sizning nodon, aqlsiz, kallisi ishlamaydigan, qo'lidagi lo'q go'shtni ching tutib yeyishni bilmaydigan, qo'lidan keladigan ishning tayini yo'q, qiz ayollarni ozdirib pulini xajlashga amroq eringiz bilan tepishib qoldi. Odatdagi ish bo'lsa, mayli eding-a. Bizning qizning eringiz bilan so'rishib yurganlari mening butun inovatimni to'kib, yer bilan yakson qildi. Surishtirib ko'rsam, sizmi uni boshqarolmay yurgan ekansiz. Sizning kuchingiz yetmagan bo'lsa, men boshqarib beray deb bu ishga qo'l tiqib qoldim. Boyi eringiz bilan paranglashdim. Ham deydiganning hammani deb qo'ydim. Bundan keyin qizim bilan izlashmaydigan bo'ldi. Biz tarafga qadamni bosmaydigan, bu sahadan chekinib chiqib ketadigan bo'ldi. Endi siz uning bilan davomli uy tutib qilishni o'ylashdingizmi yoki ajrashib ketamsiz? Shunga qarab, keyingi ishlarni maslahatlashsak bo'ladi. Men o'zingizning aksining o'rnida sizning kuchingiz yetmagan ishlarni bitirib beraman. Uningga munosabatli har qanday orzuyingiz bo'lsa, mana menga dang. Qo'limdan kelgancha yordam qilaman. Onun bilan ajrashib ketaman. Agar menga yordam qilishni o'ylagan bo'lsangiz, aka, yaxshi kishilar beshimni silabdi deb bilaman. U mening do'konimni, egilikimni, barliq omonat pulimni o'zining nomiga yo'tkib oldi. Uning menga xiyonat qilishi, pullarimni xajlab turib menga to'zoq qurishi tunji qatimliq emas. Endi men jiq to'ydim. Unumusimi ajrashiman. Yordam qiling, aka. O pullarimni, do'konimni, egilikimni menga qaytirib bersin. Albatta shunday qilamiz, ukam. Buni siz demagan bo'lsangizmi, men shunday qilmoqchi edim. Birinchidan-chi, o sizning barliq ta'alluqotingizni o'zining nomiga yo'tkilib, bekli nomardlik qildi. Har kishi bo'lgandan keyin o'zining xotiniga undoq muomala qilmasligi kerakdi. Bir bola tug'ib, yildizni chingitib, oilasini gullatib bergan xotinni qang'ir qaqshasa, uni qandami akshi deymiz, ukam. Shuncha pullarning hisobini olmasa qolmaydi. Ikkinchidan, uning iqtisodiy manbasini uzvatsaklar, yavaşlab gap anglaydigan bo'lib ketadi. Bundan keyin qismdek erkin aynoq xon qizlarni ozdirib, o'zini sestib yurmaydi. Mushu ikki nuqtani chiqishib turib, uning tanog'ini toza tatib qo'ymasam bo'lmaydi. Men uning yuzi obro'yini to'kkanligini hargizmi mayli demayman. Sizmi-chi, ko'ngli yumshoq qilib o'ltirmang. Undaq erlardan sizga vafo kelmaydi. Gezi kelganda bor-ku. İki tenge paydaga sizni setib etishni yanmaydi juma. Qolgan ishlarni bizning bolalarga topshirsangiz bo'ladi. Ular eringizni ep ketib, toki ashu ishlar bitkicha obdan qaraydi. Mening advokatim bilan eringizning advokati sizni izlaydi. Oldi bilan iqtisodning ishini ayirib etib, ondan to'y turmushinglar haqida to'xtalamiz. Shunga o'zingizni charishtirib olmay, obdan uxlab aram elib, advokatlarni kuting. Mening cho'g'anda kecha obdaroq o'ylaning. Ajrashmaydigan xiyoliga kelib qolgandek bo'lsangiz, menga ayrim uqtirib qo'yasiz juma. Shuningga qarovroq bir ish qilamiz. Lekin mening taklifim, uningdan ajrashib qutulsangiz eng yaxshi bo'ladi. Siz umringizni undaq bir tashqalarga zoya qilmay, yaxshi ham ko'yimchan bir asl bilan turmushingizni qaytadan boshlay olasiz. Ma'qul. Jonongul titrangu ovozda shunili deyaladi. Boy aka uning bilan xo'shlashib, telefonni qo'ygandan keyin u qo'lidagi yonqinni boyqa odamga uzatdi. Ondan yerda injiqlab bir tishlam bo'lib yotgan Iskandarga yengishib turib, zan selib qaradi. U hech Jonongul dastlab yaxshi ko'rgan Iskandarga o'xshamaydi.
shu topdagi turqi bayni ovchining qo'liga tushib qolgan yirtqich hayvondek bat bashira ham bechora bo'lib, to'limi tushkun, to'limi zaif edi. Uni bu holda ko'rib Janongulning yanama bahroyi yandi. U qaddini roslab, kayniga burilib edi, qarab turishqanlar ko'z ishorasi orqali maqsadni bir-biriga uqtirib, Iskandarni ikki qo'ltig'idan yo'ligan peti sirtqa ilib mangdi. Uning boyjallab, injiqlab ketganidan esiga kelib, kayniga qaragan Janongul erini boyqi egiz bo'yliqlarning changilida sirtqa ilib chiqib ketilayotgan petida ko'rdi. Ammo hech nima qila olmadi. Hech nima deya olmadi. To'g'risini aytganda, hech nima degisi kelmadi. Yigirma sakkizinchi qism. Shu kuni toki tong otqicha kirpik qaqmay o'ylanib chiqqan Janongul bahmi uzoq yig'ladi. Oliy maktabda uning bilan birga o'qiyotgan chog'larini bir-birini yaxshi ko'rib qolgan, o'z ara ko'nglini bildirisholmay, sherin azoblanib yurganlarini. Keyin Iskandarning sahrodagi opsini norozi qilib turib, bu ota-onasi yo'q, toki oliy maktabning 2-yilligini tugatguncha tag'isi beqib, o'qitib cho'ng qilgan, keyin tag'isini tugab ketib, tikandek yolg'iz qolgan u yetim qiz bilan to'y qilishiga qarshi chiqib, jidallashib ketganlarga qaramay, uning bilan to'y qilib, oila qurganlarni, shuningdan keyingi baxtli turmushini, bolasi tug'ilgandan keyingi ishlarni rahmat tafsili o'ylab chiqdi. Iskandarning xizmat qilaman deganini bahona qilib, Iroqqa ketib olib, eng jafoliq mazgilda o'zini yolg'iz qo'yganini. Texi shuncha uzoq xizmat qilibmi, 4 mo'changa chog'liq pul avatib, ma'ununga baliga bir tal kampit bo'lsimi eppa deb baxmaganini. To'y qilgandan tatib hozirgacha bo'lgan mazgil ichida o'ziga na iqtisodda, na mehr muhabbatda, na uy ishlarida, na bolaning holidan xabar ilishlarda oddiysi ikki eg'iz tasalli berib, ko'nglini yasab qo'yishlarda bo'lsimi, amrohlikqa yaramaganlarni o'ylab, ichi achchiq bo'ldi. Nemishqa ishlar mushundaq bo'lib qoladi? Janongul oliy maktabda Iskandarga qaraganda yaxshi o'qiganligi, qiziqishi ko'p tarafli bo'lib, qilgan ishlarning hammasida natija qozonib, qobiliyatini iqtisodga aylantirib mang'alaganligi. Iqtisodiy jihatda hech kimga hojati tushmaydiganligi uchunmi? Yoki o'zi pul topolganligi sababidan Iskandarni iqtisodiy jihatda yo'lanchuk qilib olmaydiganligi, bag'ri yumshoq, kallasi oddiy, o'zi ishchan, ikki eg'iz sherin gapga erib ketib, bari yo'qini to'kib bag'ila aran turadigan bo'lganligi uchunmi? Nemishqa to'y qilishdan burun oila degan nima? Erning mas'uliyati qanday bo'ladi? Ayolning majburiyati nimalardan iborat? To'y qilgandan keyin iqtisodiy yukni zodi kim ko'proq ko'taradi deganlarni o'ylashibmi qo'ymadimikina? Boshda bilgan bo'lsa, mushundaq bo'lishni. Uning atrofida yigitlar degan samandek edi-ku, ha? Uning bir kulkusi uchun dunyoni taslim qildirib berishga tayyor turadigan, yuragini desa, bag'rimni yerib, o'zing elib ol deb turishdan yanmaydigan yigitlar bor edi. Ashularni nazarga ilmay, yaxshi ko'ribdiman deb turib tanlig'ini, ishongini hamda mushi bo'lsa, bu muhabbatning yana tortishquchiligi bormi? Janongul ana shularni o'ylab, yuragi muz bo'lib qoldi. Ko'z yeshini zardi bilan surtdi. Qat'iy bir qarorga keldim. Uning bilan cho'qim ajrashib ketaman. Farida Janongul bilan bo'lgan do'stligi yemirilgandan keyin bahli jimg'ur, kam so'z bo'lib qoldi. Beka vaqtlarda shilapa va shamolliq chapan kiyib, ko'zoynak taqib, daryo bo'yini oylanishni, yolg'iz o'ltirib qahva ichishni, kitob ko'rishni yaxshi ko'radigan bo'lib qoldi. Uning nazarida ishonchsiz insonlardan, shuncha boy deb turibmi ishonchiga erishalmagan insonlardan mana mushundaq yolg'izlik ming yaxshi edi. U shu yolg'izlikdanmi huzur his qiladi, xiyol suratdi, o'ylaganlarini somkisidan xotira daftarini chiqarib yozadi. Yiroqlarga nazar tashlab tafakkur qiladi. Ishqilib, mushu ishlardan yolg'izlikning huzurini yetkuchi suradi. U ana shunda xiyol surib, uzoq yolg'iz o'ltirishlar davomida Iskandar bilan yiliqi satchiligi chiqmasda Javlonning o'ziga yaqinchilik qiladigan bo'lib qolganlarini,
izchil ko'yinib, oliga yetib, sirtqi kuchlarning azarib berishidan, dili azar yeb qilishidan va jafo tatib qilishidan ansirab, uni ziyoda asrab, avaylaganlarni esiga oldi. Canangul uningga Javlonning yaqinchilik qilayotganlarini, uni yaxshi ko'rdiganligini aytganda, boshda u ishonmagan edi. Lekin xeyli uzoq mezgil davomida Canangulning rost aytganligini bilgan ham o'zimi ostardan uningga diqqat qiladigan bo'lgan edi. Hozir o'ylasa, shu kunlarmi ko'ngillik ham ma'nilikkan. Yenidagi odamdan muhabbat his qilish, u dal baxt his qilishning muqaddimasikan. Mana endi Canangulmi yo'q, Javlonmi yo'q, İskender bilan bo'lgan heliqi ish jamiyatda g'ulg'ulga qo'zg'agan hamonla Javlonmi uningga yaqin yo'lamas bo'ldi. Uning bilan birga qilayotgan xizmatlarini to'xtatdi. İzdimidi va o'zi bir ish bilan udan necha kun telefon urgan bo'lsa-mu, faqatla olmadi. Aloqalashishni xohlamagan odam hech bo'lmasa telefonni elib, gapini bir anglab beqib, ondan izdashmayli deb qo'ymadi. Bu hol boshda Faridaning ko'ngliga keldi. Ammo keyin o'ylab, boshqalardan ranjishga haqqi yo'qligini his qildi. Chunki hamma odam ishlarning go'zal tarafini qabul qila oladi va go'zal bo'lishini orzu qiladi. Biroq hech kim chatig'i chiqqan ishning yanada turishni xohlamaydi. Bu balkim oraning yiroqlashishiga sabab bo'lgan eng to'g'ri tushunishlik sabab bo'lsa kerak. Farida shu chog'larda Javlon bilan muhabbatlashib qilishni xiyoldan o'tkazib boqqan. Uni qabul qilishda ideyasida tayyorlikmi bor edi. Lekin keyingi ishlar hammani ostin-ustin qilyapti. Kashki Cananning yig'isi uchun o'zi munchvala sahbara qilib olmagan bo'lsa, uning oilasini qo'g'dayman, mol-mulkini o'ziga qaytarg'izib beraman deb uncha zo'r badal to'lab o'ltirmagan bo'lsa, bo'ladigan ish bo'lib, Iskandar Canangulning mol dunyosini ko'tarib berib, boyning qizi bilan to'y qilib bo'lganda, ondan berib Canangulga tasalli aytib, yeshini surtib qo'ygan bo'lsa, ammo undaq qilish Faridaning qo'lidan kelmaydi. Do'stining beshida kuyayotgan o'tning cho'g'i uning yuragiga tushatdiki, nima bo'lsang bo'l, eng oxirida tasalli bergilib boray deb qarab o'ltirolmaydi. Mana hozir shu jon pido qilganlarning to'g'riligini isbotlab, eliqi Iskandar degan dayuz uning oldiga yiqilib gunohini tiladi. Boyning yordami bilan bo'lsin yoki Faridaning sachilik xabarini dastak qilib besim ishiltib, jamiyatda yuzini to'kiyotgani uchun bo'lsin, ish qilib, Iskandar uning hamma taalluqotini o'ziga qaytarib berib, o'zi so'ygan piyozdakli uydan chiqib berdi. Bu tafsilotlarni Farida Canangulning xizmatkoridan bildi. Faridaning pok ekanligiga, Iskandar bilan hech qanday ishi yo'qligiga, bu ishlarning faqat Iskandarning kokolisini tutib turish uchun qasdan ishga solgan taktiki ekanligiga shu xizmatkor qiz ishondi-yu, Canangul toki hozirga qadar ishonmadi. Bu hol Faridani nechqat osmondan yiqilgandek, g'oyibi nafrat o'qi yuragini o'tmi-tush qilayotgandek azobladi. Banu ayim, o'zingiz yolg'iz xiyol surib o'tirib ketibsiz-ku. Tuyuqsizli yiniga kelib, takallubsizli o'dilidagi bo'sh o'rinda o'ltirgan tonish Faridaning xiyolini chalg'itib etdi. U esini yig'ib, oldidagi bu salobatlik erni 100% programmasining riyosatchisi Dolqun Alini ko'rib, hayronligini yushira olmagan holda ko'zoynakini oldi. Dolqungo siz bu yerda yursiz-ku. Ha, Banu ayim kelgan yerga men kelsam bo'lmamdi ekan. Voy, albatta bo'ladi, lekin bu yerda sizni uchirtib qolaman deb o'ylab baxmabdi ekanman. Siz o'ylab baxmagan bilan men sizni bu yerda necha qatim uchirtib qolgan. Har qatimda mush birli o'rinda o'tirganingizni, hozirga o'xshash mushunda qaroqchidek kiyinib olganingizni, derizdan sirtqa qarab xiyolga petib ketganingizni ko'raman. O'yincho'lama emas-ku. Men shu boshqalarning dehqon tatib qo'ymay deb mushunda kiyinib olatdim. Kasbiy tarbiya olmagan u vositachingiz qanday qilish kerakligini o'rgatib qo'yamabdi-da. Amaliyotda qarang, dal mushunda kiyinib olsangiz, asonla boshqalarning dehqon tatib qolasiz. Boshqa odatli odamlardek oddiy, rohat, yengil kiyinsangiz hech kim diqqat qilmaydi. Hozir vositachim yo'q. Bu sahada davomlashtirishni yoki chekinib chiqishni bilmayapman. Behil charchab ketdim. Nima ish bo'ldi? Tunji qitimda sizning programmangizning shafoati bilan Nurshad Emir deydigan vositachim qochib ketdi. Endi o'zimning do'tligidan Canangul degan vositachim meni tashlab etdi. Bular muhim emas. Hamkorlik o'rnatsangiz, vositachi degan to'li gap. Men hozir nima ish yuz berganligini so'rayapman.
Farida yana xiyolga botdi. Beshidagi lampadak yo'g'on shilapasini ilib etib, oldiga tushib olgan sochlarini kayniga tashlaganicha derazadan sirtqa qaradi. Shu tarzda xeyli uzun jimjit o'ltirgandan keyin o'diliga qarab, To'lqin Alining texichi o'ziga qarab o'ltirganligini ko'rdi. Sizmi bir zanglik qilib olay dedingiz-da meni, ha? Bo'pti, bilgingiz bo'lsa deb beray. Shuncha ishlar bo'lib o'tgan bo'lsa-mu, hech kim mening o gaplarimni anglashni, ishonishni xohlamagan. Hozir yaqinlarimdan hech kim qolmadi. Sizga demasam, baribir bularni anglaydiganmi hech kim yo'q. Ishonmasangizmi mayli, anglashni xohlaganingizmi katta ish men uchun. Javlon bilan Canongul masjidda xudini bilmay bir karvatda uxlab qolganning atisi qoq bir kun so'qishdi. Ammo shu so'qishdan keyin munosabati texmi qo'yoqlashib, bilib bilmayla texmi yaqinlardan bo'lib qolishdi. Bunun sababi Javlonning Canongulni paplab turib tasalli bergini, savallikni o'zi ustiga elib kechirim so'rg'ini ham uning ko'z yoshlarini surtib, bag'riga bosqani bo'lib, eri bilan Faridadan ko'ngli og'rib, tashalmay turganda Javlon tarafidan sunilgan bu mehr muhabbat uning qalbining oshgan yeriga borgan edi. Javlonmo har holda uning g'avg'o qilmay, jimib qog'iniga qarab, davomliq tasalli beriverdi. Shu tasallilar jarayonida ishlar iziga tushib, boy aksi Iskandarni urib yotqizib, aka tegizib etib, ondan uning pullarini, do'konini, Iskandar tartib olgan barliq narsalarni o'ziga qaytirib elib berdi. Yeri qichaqda Canongulni to'la izlab, ajrashish kelishimiga imzo qo'y deb qistagan advokati yuvashlik bilan ishlarni bejirib, ikkisining o'rtasidagi o'g'lining qonuniy vasiylik huquqini Canongulga qo'ydib, Iskandarni har oyda bolaga 3000 yuan beqish haqqi beradiganga hukm kesib qo'ydi. Buningga hech kim yo'q deyolmadi. Iskandar pulni jiq ko'rib, yo'q deyishni o'ylashdi-yu, boy akisining odamlarning qamlashgan taqdirda ko'z oldiga kelish bilan tang shu yo'qnimi demayli qo'ydi. Shunda qilib Canongul boy aksining Iskandarning iqtisodiy manbaini uzib tashlab, ko'z oldimizda bizga yolvurib, yuvashlachi yashaydigan qilib qo'ymasak, yana bir kunlari beshimizga chiqadi degan ta'lim tarbiyasini qo'liqida ching tutib, uningga oxirgacha shafqat qilmaslik qaroriga keldi. Ajrashish va mol-mulkning ishlari hal bo'lgandan keyin yana shu boy aksi ostardan ishni bitirib, Iskandarni Yunnandagi xizmat o'rniga olib, qaytadan o'rinlashtirib qo'ydi. Qiziga ko'z quloq bo'lish uchun ayrim qo'g'dug'ichilarni yollab, bir mahal kech-kunduz Dojiston nazarband qilish davomida uning to'y ishlarini bitishish uchun tijoratdagi hamkorlashuvchilarning o'g'il bolalari ichida yosh qurami, o'qish tarixi va chiroy turqi jihatda qiziga mos keladigan muvofiq birasi bormi yo'q degan masala ustida maxfiy fikr yurgizib, shaxsiy kotibiga topshirib, bu ishlarni aniqlab chiqdi. Ahvolning o'zi kutgandek chiqmaganiga ich pushgan boy oxiri qizini o'zining tijorat so'rinlarining biri bo'lgan yana bir samovar sho'rxonasining ishlariga mas'ul qilib, zo'rlab yurib tijoratga tiqib qo'ydi. Boy aksi Iskandar bilan bo'lgan ishlarni bir taraf qilib berib, oz vaqtdan keyin Canongulni tamoqqa taklif qildi. Gulxon yiqib mashrab qilsa-mu, 100 odam baxudik siqqudak alohida yasadoq ham cho'ng ayrim xonada boy bilan Canongul ikkisi o'ltiradi. Mulozimlar ularni kutib avara bo'lib, ishning ikki tarafida birdan zilva ham chiroyli mulozim qiz har vaqt ularning talablarini o'rinlash uchun diqqat turadi. Bugun sizni bu yerga chaqirib, ochiq yo'riq bir paranglashayli deb o'yladim. Bu kemgacha bir-birimizni to'nug'inimiz bilan texim mundaqroq bir yerda o'ltirib, birga tamoq yeyish baxmadoq. Mushu bahonada obdaroq bir tushunish olayli. Oldi bilan eringiz, yo'q, Iskandar degan yeliqi quloq kastining sababidan totib ketgan dil azorlaringiz uchun sizga tasalli etaman. Singlar, elim yaxshi ko'ngilning kayniga kirib, bolamning dadis edi deb tortishib o'ltirmadingiz. Bo'lmasa buningdan keyin o yaramasning azobini texmi ko'p tortatdingiz juma. Qandaqroq? Dokuningizni ratga selib oldingizmi? Ha, xeyli bir iziga selib oldim. Rahmat sizga. Yeliqi Farida degan cho'lpon qizning vositachiligini hozirmi qilyapsiz? Yo'q, shu ishlar chiqqandan keyin vositachilik ishini qilmadim. Uning bilan aloqalashmadim. Lekin sizga haqiqiy ko'nadigan,
sizdan hech nimasini, hatto yuz obro'yi bilan guldek ketayotgan kasbini aymaydigan do'stlikqa yaraydigan qiz ekan Juma ova. Uning gapini qilmang aka. Ismini olsam qo'yqichlarim tik turadi mening. Hay. O'zingizni besilang. Peqir akangiz asossiz gap qilmaydi. Esingizda bordi aqchan? Bizning balalar Iskandarni tutib, chalib puli yasab oldimga olib borganda, uni sizning uyingizga yo'lga sag'aydim. Shu chaqda siz uni qosh ko'zlari yerilib, usti-boshlari qon bilan bo'yalgan holda ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Sizning yaningizdan qaytirib kelgandan keyin uni bir kech so'roq qildim. Shu qatorda Farida bilan bo'lgan ishlarni so'radim. Iskandar degancho, bakli qo'rqinchoq nima ekan u? Buni meningcha sizmi bilasiz. Ashundaq chaqda yolg'on aytishga haddimi uning? Shu chaqda u hamma gapni dedi. 29 qism. Amaliyotda u Farida bilan bir qitimmi ayrim uchrashib boqmabdi ekan. Osh chaqda Farida uni mehmonxonaga mening qizim bilan tushgan suratlarni yo'llab berib, "Yenimga kelmasang, bularni to'rda tog'itib etaman" deb qo'rqitib olibdi ekan. U ishikdan kirishigila unimay ichimlik tanglab, erkilashlari oqmasa, gelini siqib turib, zo'rlab ichirib demish. Uningdan keyin ko'z oldi qorong'ulashganini ilg'i qila olibdi. Keyin uyg'onsa, u yotoqda yolg'iz yotgan ekan. Deganda butun taratqular u ikkisini oshnadorchilik munosabati bor deb e'lon qilganda, Iskandar o'zimi temir qapqapdi. Shu ishdan hafta burun Farida uningga tahdid silib, siz bilan yorishib kelib, uyingizga qaytib ketmasa, buningdan bek sestivitdiganligini, mening qizim bilan bo'lgan munosabatini jamiyatga yeyitdiganligini aytib, teximni bek qo'qoq sog'amish. O'lgar seriqdik. Kichikgina qiz bo'g'ini bilan ajab yomon jo'ynamakna va. Eliqi Iskandar degan saranqich birnimi bekli mas'uliyatsiz nachar nemika va. Farida bilan shunchalik satchilik chiqqanda, Farida Janongulning yeniga ketib yorishib qolmasang, o qiz bilan bo'lgan ishingni yeyitaman deb qo'rqitganda, shunda qilishiga ishinib, uni dignida qilgan bo'lsa, keyingi ishlar chiqmaydi. Mendan uncholar ig'ir tayoq yeb yerimjon bo'pmi? Siz bilan ajrashib hammanidan quruq qepmi yurmaydi. Hammadan bek o'g'ini vaqo. Men bo'ldim mana. Osh qizning u ishlarni yeyitishi bilan yillardan beri tasdiqlagan inovatim butunlay to'kildi. Lekin uningdimi xafa olmadim. Siz uchun shunchalik qurbonlik bera oladigan, eng qiyin mazgilda ko'krak kerib o'tirg'i chiqib sizni qo'diyalaydigan do'stingiz bor ekan. Faxrlansangiz bo'ladiganning o'rniga uningga ishonmagingiz bekla afsuslanarli qishobdi Juma. Ayol kishining chechi uzun, aqli qisqa degan bekor aytilmagan. Boyning keyingi gaplari Janongulning quloqiga kirmadi. U o'ltirgan yerdala yig'lab eqib ketgan bo'lib, azob, pushaymon va echinish dastidan o'shidan ketayli deb qolgan edi. Dunyoning orzuyingiz va azobingiz bilan kar yo'qligiga bugun ishondim. Men texi ardi shuncha ishlab o'tgandikin, ular endi bo'lsin o'ziga keladi. Menga qilganlarga pushaymon qiladi deb o'ylagan. Lekin undaq bo'lmaydi ekan. Men ularni kechirib o'tish uchun yenimga qaytib kelsa, bag'rimni kengri etish uchun ideyamni tayyorlik ko'rib qo'ygan. Biroq endi qaytib kelishingmi, bag'rimni etishimning hojat qolmabdi. Bu qitim bakli umidsizlandim. Ulardan to'liq voz kechdim. Tex tönögülü bir obdan qolgandingiz. Ularni kechirib o'taman degandingiz. Bugun bir ish bo'ldimi? Tunigun 4 to'kinning oldida Janonning xizmatkori bilan uchrashib qoldim. Janon ona bolaning ahvolini bilay deb, choyga taklif qilishni bahona qilib, uning bilan birdan paranglashdim. Bilasiz, u xizmatkor qizmi hisobda mening mastonim. Men choy ishga taklif qilsam, beshi ko'k yeydi albatta. Shuning bilan choy ishkash Janon to'g'riliq chiq ishlarni deb berdi. Anglasam, Iskandar bilan tergan yilqi qastalik ishidagi voqea yeyilib ketgandan keyin Janon bilan Javlon tepishib qopdimish. Doim bodikeldi qilishib, bir-birining uyida qo'nib qilib, amroq oshiq mashqlardan bo'lib qopdidek. Xizmatkor qizmi u ikkisini to'y qildigandek o'ylaydi ekan.
Balkim shundaqdir. Balkim ashundaq bo'lsa eng to'g'ri bo'lar. Mening kallamdan o'tmagini Javlon ayni chaqlarda xuddi men bo'lmasam yashamaydigandek qilib ketayotgan. Butun vujudi bilan menil deydigan, xushalliqim uchun hech ishdan bosh tortmaydigan bir holda qo'llashgan edi. Bularni menga eng boshda men diqqat qilmagan, sezmagan chaqlarda Janon samimga sog'an. Janon umi mening eng yaqin do'stim edi. Mening Iskandar bilan chiqqan sajjilik xabarim uningga yordam qilish uchun bo'lgan. Oqibatda hamma nimamdan ayrilish badaliga uningga yordam qilish maqsadimga yetdim. Biroq uning meni yaxshi ko'rgan ham men qabul qilishni ko'nglimga bukib bo'lgan yigit bilan tepishvog'ini zotila aqlimga sig'maydi. Bir-biriga tasalli berish sababidan yaqin o'tib qoldi deyilgan taqdirdami, bir-birining uyida, o'jirsida, karvatida qo'nib qoldi degan o'zada nima gap? Ishlar shundoq bo'lgan turuqliq bir ig'iz tushuntirish bermagani nimasi? Balkim men ularga undaq fursatni qo'ymagandim. Ammo Janonning meni izlaydigan, do'stligimizni asliga keltirish uchun bir qadamni bo'lsa-mu tashabbuskorlik bilan oladigan payti kelgan edi. O'zim izdasam yuz xotir qilmadi. Hammani vaqtga qo'ydim. Men kutdim. To'lqin, shuningdan beri izchil kutdim. Afsus, endi bu munosabatlar asliga kelmaydi. Mening endi davomli tomosha sahasida tirkashkim yo'q. Jimmada chiqib ketaman. Rolmu olmayman, artistim bo'lmayman. Dunyoning bir burchiga ketib, hammadan aloqamni uzib, faqat opamni ilib, biray yerdan makon tutib, jimmada yashayman. Xohlasangiz shu chaqdami do'stib o'tamiz. Ishigim har vaqt siz uchun ochiq. Lekin do'stlik atqi bilan yuragimni g'ajlab yeydigan ulardan tal to'kis ko'nglim qoldi. Bu yerda, bu sahada men tortishqidek hech nima qolmadi. Shularni o'ylab ko'nglim yerim. Aldirmang, yana yaxshiroq o'ylanib beqing. San'at degan o'ti yomon kasb. Hozir tashlayman deganingiz bilan oz kunda pushaymon qilib qolsangiz, qaytib kelmak tasga to'xtaydi. Hozirning o'zida qaror chiqamsiz bo'lmaydigan ish emas-ku bu. Ko'nglingizni to'xtatib, eg'ir besiqlik bilan o'ylaning, ha? Ko'nglingizni yerim qilmang. Har qanday ish o'tkazsimi, mana mendek do'stingiz yiningizda bor. Sizni hech ishdan g'am qildirmayman. Ayni chaqda Janonmi dalmi shundaq degan. Farida shu gaplarni deb cho'nqur xo'rsinganicha beshini soldi. Uning ko'z jiyig'idan sirg'igan ikki tomchi yosh oldidagi ustalga tomchiladi. To'lqin Ali uningga tasalli beraman deb yanali ko'ngil jarohatini tadlab qo'yganligini o'ylab sal xijillik his qildi va levini tishliginicha jimib ketdi. Agar Janon bilan Javlon ayrilib ketsa, Javlon yana sizni qo'g'lasa, hozirmi mayli deb qabul qilamsiz? Hey sizni, To'lqin, qarang sizni. Biz kichik bola emas-ku hozir. Bu adishim bilan o'ynamasam, o adishim bilan o'ynayman deydigan 4-5 yoshlik chaqlarimiz kelmasga ketdi-ku bizning. Uning ustiga ko'ngil degan bekat emas. Qandaqla mashina to'xtaverdigan, kimni boshlag'isi kelsa boshlaverdigan. Janon yot odam bo'lgan bo'lsa mayli-di, lekin eng yaqin do'stim. Dunyolikdagi bir talla jonjigirim edi. Endi Javlonni o'ylashmayman. Hargizmi o'ylashmayman. Muhabbatni tark etdim. Bundan keyin opam bilan o'zimni so'yib yashayman. Bu gaplarning tegidagi ochiq haqiqatlar To'lqin Alining yuragini echishtirib o'tdi. U Faridadek aqlliq, o'zini to'xtatgan bir ayolning umidsizlik ichidagi qarorini qanchalik tasdiqda chiqarganligini albatta his qila oladi. Shu topda u Faridaga nimalarni deb tasalli berishini, ko'nglini qandoq yasashnimi bilolmadi. Faridaning sukutlariga sukut qo'shib, xiyolini chashmaslik uchun qahvasini qo'chib, jimmida o'ltirib ketdi. Faridaning g'amkin ko'zlari amon derizi sirtida, to'xtovsiz o'tishib turgan notunush odamlar orasida edi. Janongul Faridadan kechirim so'rash uchun uni ko'p izladi. Xizmat ishxonasi Janongul tashlab qo'yib ketgan petichi qolgan bo'lib, boshqa xizmatchilarmi allaqachon yo'liga ravon bo'lib, boshqa o'rinlardan xizmat tepib bo'lgan. Ishxona cho'ldarab, o'g'ri kirgandek qalaymaqon bo'lib ketgan. Nurg'un materiallar yerda, ustalda, shkafda qalaymaqon chechilib yotgan. Uzun mezgil tozlanmaganlikdan
hamma narsani qalin bir qavat to'pi besib ketgan edi. U oila mulozimatchilik shirkatidan odam yollab kelib, ishxonani pokiza tozlatqizdi. Suvsiz, parvisiz qilib qurib ketgan gullarni tashlab qo'zib etib, o'rniga yangidan tashdek gullarni tizdi. Jonivorlari burunli o'lib tugagan, suyini havo tatib, tegida oroli namligi qolgan beliqlarni texmi cho'ng'iga almashtirib, ichiga Farida yaxshi ko'radigan beliqlarni akilib qo'yib berdi. Tamdiki Faridaning suratlari esilgan ramkalarning hammini almashtirib, o'rniga qaytadan bostirib tayyor qilgan texmi cho'ng ramkaliq suratlarni asdi. Qilgan ishlarining hammini suratga tortib, qisqa sin ishlab, do'stlar chambarki va tor akontiga yo'llashni, mushu usullar orqali har vaqt Faridaning qaytib kelishini kutayotganligini ko'pchilikka eng to'g'risini deganda Faridaga bildirishga tirishdi. Lekin qandoqla tirishchanlik ko'rsatsimi, Farida zodili paydo bo'lmay, xuddi parga aylanib ketgandek, bir g'oyib bo'lgancha faqatli o'zini ko'rsatmadi. Uning bilan birga Mavluda opasimi g'oyib bo'lgan bo'lib, ularning zodi qayerga ketganligini hech kim bilolmadi. Necha oy shu xilda saqlagandan keyin taqdi taq bo'lgan Jonongul uni yo'qab ketdi deb JX idorasiga delo ma'lum qilib bordi. Ishning qizig'i shuningdan keyin chiqdi. U yo'qab ketdi degan odamning uchurini to'g'ri kirgizib, 5 minutmi bo'lmasda yandagi ishxonadan bir soqchi yugurib kiribla Jonongulning delo ma'lumotini anglayotgan soqchiga buyruq qilib, "Boyqi Farida Qodirning yo'qab ketganligi haqidagi ma'lumotni darhol o'chir. U yo'qab ketmadi. Opsi bilan birga ishkirning tog'liq yerisida orom elyotdi. Palampay itizlarda o'stirilgan choyzorlikni tomosha qilamiz. Meyxua gullarini o'z ko'zimiz bilan ko'rib, quyoshdan chiqqini ham patqinni eng yaqin orliqdan ko'ramiz deb bir talay gaplarni qilib shu yerga ketib qoldi. U qiz san'at sohasida bo'lg'ashqa maxfiyroq yurmasa, bag'alli yerda ovorchilikqa uchraydi. Shunga bizdan bu uchurlarni maxfiy tutishimizni talab qildi. Mana vaqtda dizimni deb anga oldirib qo'yib, birasi izdigudek bo'lsa, mushu uchur bilan ta'minlab berishimizni aytgan. Demilishni oxirlashtirib qaytib kelguncha, o to'g'riliq hech qanday uchurni sirtqa oshkorlashga bo'lmaydi. Baya sen ashu uchurni to'g'ri kirgizganda, ular hozir turayotgan o'rindagi yarlik soqchixona bilan aloqa qildi. Ilm shu yerda turib yetibdi. Ularga daxl qilmaydi. O tarafdagi jamoat xavfsizlik xodimlariga mo ishtaqmaydi. Aramini ilib, oldirmay qaytib kelsin. Shunga hozirli uchurlarni o'chiribdi. Amisa ularning hozir qadrsini aytib bera olasizmi? Siz kim o? Men uning do'sti, eng yaqin do'sti. Uni izlaydigan nimishingiz bor edi. Oyey, do'stini izlasa nemish bo'ladi? Ko'rishman shu. Hol ahvol so'rayman. Do'sti bo'lsangiz, adresini nimishga o'zi aytib bermadi. Hozirgi masala Farida Qodir mang'ashida turayotgan yerining uchurini hech kimga oshkor qilmasligimizni alohida talab qilib, topilab qo'yib, uzoq muddatlik ruxsat bilan kelgan. U o'zi ma'qullik bermasa, adresini elig'osiz kelsiz. Avvalik suvara bo'satma kelsinmi deb belgilab bo'lmaydi. Soqchining gapiga qoyil bo'lmagan Jonongul Faridani nima uchun izlaydiganligini tushuntirib, xeyli uzun so'zladi. Ammo heliqi soqchi va uning yana bir xizmatdoshi qandoqla ahvol bo'lishidan qat'iy nazar uning adresini ta'minlab bera olmaydiganligini aytib, qat'iy turib oldi. Sizlar muxbirlar bakla qiziqarli ekansizlar. Bir odamni izlab tepib, ziyorat qilib, uchurga erishish uchun ishlatmagan e'lonlar qolmaydi ekan. O Farida Qodirg'o artist. Unchalik rollarni qiynalmayli ola olsin, ma'qul. Muxbirlarning rol ilish mahorati bak qoldi. Qaysi kuni bir ayol texi, men uning uy xizmatkori edim, 3 oylik ish haqqimni bermayli yo'qab ketdi. Adresini tepib bermasanglar ustidan arz sunaman deb gapti. Bu ishni Faridaning o'ziga uqtirsak, aslidagi uy xizmatkorini avatibdi. O xizmatkori kelibla o'zini xizmatkor deb olgan ayolni ochiq yegizvatdi. Tekshirib baqsaq, aslida yiliqi xizmatkor siyoqiga kirib bir gazetxonning muxbiri ekan. Mushu usul bilan Farida ona bolaning turishlik adresini egilab, yeniga berib ahvol egilmoqchi bo'lganlarini aytdi. Faridaning xizmatkori chiroyingni to'g'ri chiqirib etaman deb yonfunni tanlab qo'qitib yurib, uni iqror qildirib edi. Ishning aslisi ayon bo'ldi. Ish qilib, maqsadinglarga yetish uchun qilmaydigan ishinglar yo'q ekan zodi.
bularni qoyil qilib uchur og'ilib bo'lmaydiganligiga ko'z yetgan Janongul oxiri Jexi idorasidan kichik boladek yig'lamsirab qaytdi. Uni uyda saqlab o'ltirgan Javlanning qandoq bo'ldi degan savoliga u o'pkidab, pangida yig'lash bilan javob qaytardi. Yiqilgan chilishqa to'ymabdi degandek shu qitimqi quchoqlab tasalli berishda oldingi qitimlardagidek xeyli uzun davomlashib, oqibat yanada ikkisi tasallilarni ko'tarib karvatga chiqib qilish bilan natijaladi. Shuningdan boshqa amonim qolmadi. To'lqin, men sizlarning programmaga chiqib, Pariga deydiganlarimning hammani shu yerda demoqchi. Uninggacha u ko'ra oladigan barliq tor vositalarida u haqida programmaga chiqadiganligimni, mening uni suhbatga taklif qilganligimni kuchli tashviq qilib bersanglar. Mumkin bo'lsa Paridani tepib so'zlashib, programmaga qatnashishga chaqirtib kelsanglar bek yaxshi bo'ladi. Uyan o'ylab, 100% programmasiga qistashdan boshqa amal topolmagan Janongul ayni chaqda Fatima qo'llangan bu usulni qo'llanib, Paridani mo'kib olgan yerdan chiqishga, o'zi bilan ko'rishib, samimiy noma'qulligini qabul qilishga undamoqchi bo'ldi. 30-qism. Natijaning qandoq bo'lishini u bilmaydi. Biroq yanada tirishib yiqishni o'yladi va programma riyosatchisi, film ishlaguvchi Dolqin Alini ko'rishishga taklif qilib, uningga bu qarorini aytdi. Bo'ladi, ig'ir besiqlik bilan. Men guruhi bilan maslahatlashib o'rinlashtirib beray. Belgilangan taratquv vositalarimizda tashviqotni yetarli qilib beray. Biroq Paridaning o'zini oshkora qilishni xohlamasligiga, programmaga qatnashqili kelish kelmasligiga bir nim deyolmayman. Xabaringiz bor. Bizning programma har bir shaxsning qaroriga qat'iy hurmat qiladi. Hech kimni majburlab chaqirib kelib qatnashtirmaydi. Shunga bu ishda oldi bilan tirishib boqamiz. Qog'inni Paridaning samimiyatingizdan ta'sirlanmasligi va omadingiz belgilaydi. Tashviqotni tunji boshlagandan tortib 2 hafta vaqt programmaga tayyorlik qilish ham qarshi tarafga o'ylanish fursati berish mazgili bo'ladi. Rasmiy programmani 2 haftadan keyingi maxsus vaqtga o'rinlashtiramiz. Mas'uliyatnomaga imzo qo'yib bo'lgandan keyin, agar hayotli bo'lsangiz, har qanday ish bo'lib ketgan taqdirda cho'qim kelib qatnashmasangiz bo'lmaydi. Hozir qiziqqanlik bilan talab qilib qo'yib, vaqt oz qolganda yaltiyvasangiz, programmaning barliq chiqimlarini, tashviqot ziyni, e'lon kirimi ziyni, xizmatchilar ish haqi ziyni, tomoshabinlar bilet puli ziyni, uskunlarni qurashtirish ish haqi ziyni, maydon tayyorlash chiqimi qatorliqlarni to'lashni o'z ustingizga olgandan sert, muxbirlarni kutilish yig'ini chaqirib, nemishqa programmani o'rinlashtirishni talab qilib bo'lib, yana voz kechganligingizni tushuntirishga ham stansimizdan oshkora kechirim so'rashga to'g'ri keladi. Bu badal sizga bakli ig'ir keladi. Balkim mushu bir voz kechish bilan butkul iqtisodingizni sepib berishingiz mumkin. Shunga tafsili o'ylashing. Obdan o'ylanib qaror chiqargandan keyin meni yana izlasangiz bo'ladi. Sizni izlab oldingizga kelishdan burun o'ylashib bo'ldim. 2 haftadan keyinga emas, menimcha mushabtigini o'rinlashtirib bersanglar bek yaxshi bo'ladi. Bu ishlarni bir yoqlik qilib, Pari bilan bo'lgan do'stligimni tezroq asliga keltirishga taqozo bo'lib ketdim. Vijdon azobida tun-tunlab uxlayolmay, ko'zim uyquga bosilib qarab esib, bekli beyaram bo'lib ketyapman. Ko'nglingizni tushunaman. Biroq programmaning qoidasi bor. Uning ustiga bu 2 hafta ichidagi maxsus vaqtga allaqachon programma o'rinlashtirib bo'lingan. Kun tartibini hargiz almashtirib bo'lmaydi. Meningcha yana obdan o'ylang'ash saqlab turing. Qandoqla qilsa gap yana shu 2 haftadan keyin to'xtab, Janongulning bu orzusiga yetmigi ba'zi mushkul edi. Shundaqdimi necha oy chidag'ayada bu 2 haftanimi chidab o'tkazib turish qaroriga keldi va shu kundan boshlab do'konini xizmatchilarga tashlab berib, o'z uyiga bekinib olib, programmada nimalarni o'tirib qo'yish, Paridadan qandoq usulda nimalarni deb kechirim so'rash, tashviqotga nimalarni asosiy maqsad qilib yezish qatorliq ishlarni o'zi bilan o'zi kengash qildi, planladi. Qog'ozga yezib turib, tezis tuzib, xuddi bir kinoning ssenariyasini yezib tayyor qilgandek zo'r kuch bilan tirishib tayyorlab ko'rdi. Shundaqdimi buguni yozg'ini atsi yaramay, atsi yozg'ini o'g'ini yaramay yurib, haftani o'tkazibdi. Uning hujrasi keraksiz qog'oz dövsiga aylanay degandek bir muncha yeydigan ishdiganlarni elib, uni yo'qlab kelgan Javlan qo'llarini ching'ida siqib turib, Janon, undaq jiningizni qiynamang.
Do'stlik degan plan tuzib turib davomlashtirgan munosabat emas. Bu qog'ozlarni yig'ishtirib etib, Pariga bo'lgan sap do'stlik hissiyotingizni oldi bilan o'zingiz his qiling. Ondan programmaga tayyorliksiz chiqib, qalbingizda uningga sunadigan nima bo'lsa shuni sap holatida suning. Ssenariyaga qarab rol olgan artistmi necha qitim ozdi. Mundaq tayyorlab olgan materiallarga qarab do'stlik ifodalayman desangiz siz ozmay qolamsiz. Uningga bo'lgan mehringizni, xijillik hissiyotingizni, amroqligingiz ham o'zingizni ayblash tuyg'ungizni men tushunaman. Samimiylik bilan yuzlansangiz umid tushunadi. Do'stlar ara qog'oz yuzga putilgan mundaq tayyorliklar ortiqcha. Meningcha uni chin do'stlik singan haqiqiy mehr muhabbatingiz bilan izlang. Canangül Cevlanның gaplarini anglab, zimmisidan ig'ir bir yuk elib etilgandek yengilladi. Ondan cho'nqur bir nafas olgandan keyin oldidagi ish qog'ozi bilan qalamni biraqla kayniga cho'rib etib, Cevlanның bo'yniga gira soldi. Dolqun Alining o'rinlashtirishi bilan Canangül Faridaga ko'ngil so'zlarini izhor qilib kechirim so'rash maqsadida ishlanib bevosita tarqatilmoqchi bo'lgan 100 programmasining suratga elish qaraliga necha kun qolganda Iskandar bilan chiqishib qolgan yolg'iz qizini ayirib Canangülning eri Iskandar o'z nomiga yo'tkib olgan barliq mol-mulkini qaytirib berib, ondan rasmiy ajrashib ketishga yordam qilgan heliqi boy akasi Husayn Baydan uningga Canangülga elchi keldi. Bu tasodifiylikni uxlab tushidimi ko'rib baxmagan, o'ylab beqishni xiyoliga keltirmagan Canangül beshiga tog' yiqilgandek qayg'uliq bir g'amga tushdi. Canangül bu odamning heliqi yolg'iz qizidan oralli 2 yosh cho'ng edi. Demak, u shu topda o'ziga dada yo'lliq bir odamning to'y taklifini topshirib elvatdi. Boylik, jamiyatdagi o'rni, mol-mulki jihatini o'ylasa, u albatta nurg'un qizlarning, jumladan Canangülning ko'nglidagi oq otliq shahzodasi bo'la oladi. Ammo bu odamning yotliq bo'lish yeshidan o'tib ketgili turgan bir qizi va o'ptalla oq arlab qolgan chechi hammaga oshkorlab turadigan yosh qurami bu taklifni qabul qilishdan yaltaytib turadi. Undaq degan bilan ne qiyin ishlarni kuchi, yuz obro'yi, yo'li va puliga tayinib yurishtirib kelgan, hech kimdan, hech nimadan qo'rqmaydigan, har qanday ishni voyaga yetkazib, hatto isposinimi chiqamay, aytni hut deb bo'g'chi yurishtirib ketadigan bu odamning og'zidan chiqqan taklifni osonlikcha rad qilg'ilimi bo'lmaydi. Eliq chaqda Iskandarning eg'iz burnini kaptar yegan mushukdek qip-qizil qonga bo'yab, urib qo'lini sundirib, yerim jon qilib oldiga akilib tashlab bergini dal buning misoli. Agar yo'qla deb qolsa, buningdan keyin bu shaharda kun olmoqi, savdo sohasida puttasab turmoqi va xotirjam turmush kechirishimi qiyinga to'xtaydi. U odam texi o'zi chaqirtib opirib yoki yeniga kelib qo'liqo kussidi demisimi bo'ladigan gapni atayin murakkablashtirib, savdo sohasidagi hamkorlashuvchilardan bovu dematlik biraylam bilan uning ayoliga ziyofat o'rinlashtirib chaqirtib kelib, ondan degizdi. Mundaqig'ini agar rad qilsang, mushularning oldida yuzimni qilmagan bo'lasan. Yuzimni qilmaslikning oqibatini yaxshi o'ylashib qo'y deganidan boshqa gap emas edi. Beshining ishchimi teshimi qatgan Canangül ularning yuzini qilib, g'emini yeganligiga rahmat aytib, bir hazo yolg'on ijaydi. Ondan bu ishni men yaxshiroq bir o'ylanib, ondan javobini bersam deb vaqtincha qutulg'ash turgani bo'ldi. Biroq bu qutulishning oxiri nega boradi? Davomli qutula olamdi yoki mushu odamga mangulik tutilib qolamdi? Bunimi bir nima deb bo'g'ilib bo'lmaydi. Bu yan o'ylab, bu ishni hal qilishga muvofiq chora topolmagan Canangül maslahatlashish uchun telefon berib, Cevlanni chaqirtib keldi. Men Husayn Bay bilan to'y qilsam bo'lmaydi. U degan dadamdek bir odam. Ishning cho'nliqini o'ylasla, bu ishning qamlashmaydigan tarafi ayon bo'ladi. Lekin hozir beshimni qatirayotgani bu to'y ishini qanday rad qilish masalasi. Shunga men mundaq o'yildim qaran Cevlan. Ikkimiz darhol berib to'y xetelib olaylik. Ondan onun siz bilan to'yga bitishib bo'lganligimni aytsam, buningga amal qilamay niyatidan yenib qoladi. Ey, to'xta. Ikkimiz deganingiz siz bilan men? Ha, siz bilan men. Nim bo'ldi? Shundaq bo'lganda, agar ikkimiz to'y xiti olsak, qonuniy jihatdan er-xotin bo'ldik degan gap, shundaqmi? Ha, dal shundaq. Uningdan keyin
bu ishlar hal bo'lganda to'y xatni ayirib qonun bo'yicha ajrashib ketamdiq. Nemishqa ajrashib ketimiz? Qonunliq er-xotin bo'lib bo'lganda yana ajrashib ketib nima qilamiz? Voy, bu siz mau gap qamlashmadi janob. Mening siz bilan to'y qilish o'yim yo'q. Dastlabida mastlikdan xudimizni bilinmay birga yetib qolganimiz har ikkimizga ayon. Keyingi vaqtlarda har ikkimiz o'zimiz xohlab birga yetdik. Hech kim zo'rlamadi. Hech kimni og'zoki yoki yozmichi bilan kelishim o'tirg'i tashlamadi. Shunday. Bizning birga yetib qopishlarimizni cho'qim to'y qilish uchun deydigan bir isbotimiz yo'q. Bu degan butunlay erkinlik. Yana kelib fiziologik ehtiyoj tufaylidan jinsiy hamrohlardan bo'lib qilishimiz bu normal turmush hodisasi. Bizga o'xshash o'tadiganlar jamiyatda nurg'un. Buni sizmi bilasiz? Endi bo'lganda necha qitim birga yetib qopibli, meni olasan deb tursangiz qamlashmaydi-da. Oilamdagilar bir qitim to'y qilib ajrashgan, bolasi bor ayol bilan to'y qilishimga hargiz qo'shilmaydi. Uning ustiga men hozir siz chiqmoqchi bo'lgan yilqi programmaga qarab turibdim. Farida bilan bo'lgan ko'ngil og'riqlaringizni tezroq hal qilib, orni ochiq qilib bersangiz. Faridami o'zini oshkor qilib, burunqidek normal turmushiga qaytsa. Ondan men uningga ko'nglimni izhor qilib, to'y taklifi qo'yib, uyimdagilar bilan ko'rishtirsin. O pes. Hey, odam tili bana. Men pes bo'lsam, siz bu shu qatorda. Meni boshda bu yo'lga boshlagan o'zingiz. Masbub qilib choplashmagan bo'lsangiz, qarvatga so'rab saranglik qilmagan bo'lsangiz, To'da ko'nglimni ilashtirmay ko'zimdan yo'qilaman. Pes, ayvan. Cevlanning gaplarini oxirgacha anglashga taqat qilolmagan Janangul qo'lini shiltibla uni tilladi. Uning shu topdagi turqi va ayni shi yo'lvasga o'xshaydi. Kirishib, o'chirlab turgan tishlari hozirli etilib kelib, uni tishlab, titmi talon qilib yetgandek qaharlik edi. Men haqiqatni da'vatman, janob. Bu ishda ikkimizning savalligi bor. Uning ustiga ikkimiz birga yashasak bo'lmaydigan, butunlay o'xshamaydigan ikki tipdan. Men sizga mas'ul bo'la olmayman. Buni boshida bilishingiz kerak edi. Hammadan muhimi, siz degan Hüseyinboy ko'zi tushgan ayol. Sizni uningdan talashsam, bu yurtda turishni, kasbimni, eg'roq bo'lganda hayotimni davomlashtirishnimi bak o'ylab ketmasam bo'ladi. U degan eg'izi chiroyli, gaplari siliq, qo'lidan har balo keladigan, ishlarni yig'ishtirishga texmi ustad. Meni o'zingiz bilan birga to'y xiti oldirib, ondan uning oldiga tashlab bersangiz, bu tuxumni tosh bilan qo'shib yo'rg'latgandek bir ish bo'ladi. Meni bosh qo'ymaydi, sizga mi aramchilik bermaydi. Rad qilganga to'yib, bir umr shuning dardini tatib yashab qolsiz. Shunga eng yaxshisi suning iqishiga qarab ish tutaydi. Menimi o'zingizni bu o'tga ittirma. To'g'ri yurak, qo'rqincha qadliq. Hey. Sen ilmiroq bo'lsangiz qanda. Eg'izingiz odam tillashga qo'yma yaqingina sizdan. Buni qo'rqinchoqlik demaymiz. Oldin ko'rarlik, kalli ishiltish deymiz. Boy akangizdan men qo'rqsam, acaba siz qo'rqmamsiz? Bilib turaman. Siz mendilmi o'ta qo'rqsiz. Qo'rqmasangiz, u elchi qo'yib qo'yguncha, apala-shapala men bilan to'y qiti og'ingiz kelib qoladi. Aşıq qaqbaş qerini 2 yaşlıq balı o'rnida ko'gningiz qiziqda. Öndarab qopibli berib to'y qiti ilib bu ishni u odam to'g'risi bilan faraz qilmay, bilmay qolama? Uningdan keyin ishlarchi? Ish qilib, bir o'chum pitni ishtonning ichiga qo'yib bergandek bir ishning planini qilibsiz. Amis qanday qilaman? Hey, unda ko'nglingizni buzmay turing. Hal bo'lmaydigan ishmi emas bu. Meningcha Hüseyinboy bilan to'y qilsangiz yaxshi tarbi ko'proq. Birinchidan, pul topaman. Savdo qilaman deb tirkashmasangizmi, erlardek g'ayratlik, qaysar bo'lmasangiz bo'ladi. Boyga tayinib, uning pulini hajlab, rohat-farog'atda yashaysiz. O'g'lingizning keyingi istiqboli uchun pul deganni xohlagancha yig'alaysiz. Ikkinchidan, har yerda gapi o'tadigan boyning xonimi deb e'tiborlanib ko'ki ko'tariladigan bo'lasiz. Nagili borsangiz, to'r sizdan deganingiz degan, qilganingiz qilgan bo'lib, katta hurmatga sazovor bo'lasiz. Uchinchidan, voy bo'ldi qiling-a. Yo'q, bu eng muhimi. Mushunda o'tay. Uchinchidan, boyning o'g'il bolasi yo'q. Bir talla qizi bor. Bu qizimi o'yin tomoshaga amroq,
tayyorga hayyor erkin oynak qiz bo'ldi. Keyingi umrda dadasining boyliqlarini, egiligini o'tkazib olib boshqarib ketishiga hech kimning ko'zi yetmaydi. O qizmi tex savdo, tijorat deganlarning uquqiga qiziqmaydi. Ha, siz bu boyga yotliq bo'lsangiz, homildor bo'lib bola tug'ib berishingiz natoyin. Shunga sizning o'g'lingiz uningmi o'g'li bo'lib qoladi. To'y qilgandan keyin boy akangizni aldab silab yaxshi o'tsiz. Uning ishonchiga erishsingizlar, uning barliq egiligi sizning o'g'lingizga qoladi degan gap. Navada uningdan biror balliq bo'lib qolsangiz tex yaxshi. O chaqda boyning butun egiligiga kuchmaydi igidorchilik qilasiz. Amaliyotda uningga ma'qul bo'lsangiz, istiqbolingiz cheksiz parlaq bo'ladi. Yana-chu? Hozircha mushunchilikka kallam yetdi. Boshqalarni aldirmay o'ylashib olasiz. Mening samimiy taklifim boyning to'y taklifini shehidlik qiqabatman. Siz uningga yotib bo'lsangiz, men bu xotirjam holda Faridaga ko'ngil izhor qila olaman. Ishqilib, u bak yaxshi qiz. Do'stlig'inglarning tezroq asli kelishiga tilakdoshman.